Assalomu alaykum barcha-barchaga. Akalar, mana sizlar zakazinglar bilan aytgan joylarga keldik. Bog' qaranglar. Tashlab olyapti ekan odamlar. To'rt tushadingizmi? Spet qilmay qoldim, tayyorlanib qoldim. Omadinglarni bersin akalar. Beraman desa hech narsa emas deydi mana. Keyin negativlar bitta narsani ham esinglardan chiqarmanglar. Bu ham bu yerda misol 400 ta odam bo'lsa, 300 ta odam bo'lsa, ushagan ushaydi, hamma ham ushavermaydi bu yerda ham. Hali ba'zi bir aqllilar paydo bo'lib qoladida. Agar menda husumatinglar bo'lsa, nomerim qo'yib qo'yganman, aloqaga chiqaversa bemalol. Mana. U bizda vodiyda yurmaydi-da, hozir hech anaqalar o'sha to'xtagan. Shuni hisobiga shunaqa ko'llarga kelib ovlanadi bizda. Mana. Valshemni yem deb qo'yadi-yu, xuddi shundan ekanda bu yog'i. Kel. Ona baliq kel ko'rsataman. Mana. Natijalar to'xtamayapti ekan, o'zi ham birin-ketin birin-ketin olinyapti ekan. Aka ukalar, xudo xohlasa ovga keldik, joylashdik. Sizlar aytgan joyga yangilik. O'zi ham natijalar udar bo'lyapti ekan. Natijalarni ko'rib miyalar qarsak chavsin deydi-yu. Bismillahirrahmanirrahim. Mana shu narsa kerak ekan baribir bu yerga. Shu narsada aktiv rezultat yaxshi ekan. Mana vremyada. Sen po'killab qolsan-a? Muhammad? Qilaman. Po'k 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 bo'lib qolsan-a? Nimaga unaqa bo'lib qolding? Shunaqa bo'lib qolaman. Mana shunaqa bo'lib qolsan-a? Alo. Bog'chaga bormayman degin endi, bo'ptimi? Boraman. Bormay qo'y, qara kasal bo'lib qolsan. Bo'pti. Kecha ham bormaganman. Kecha ham bormaganmisan? Xo'p, endi yana bormayman degin a? Bismillahirrahmanirrahim. Ha, shu ilonni yedimi? Nimaga? Baliq yetdi buni. Baliq. Baliq ye. Mana akalar. Montaj. Cho'p kim ekan? Xuddi mana shunaqa qilib montaj qilaverasizlar. Yo'q, tishlaymi-da. Turibdi. Eng birinchida ekan. Yurib qoldi, lekin to'xtab qoldi. Yurib to'xtab qoldi. Bormi? Bormi og'riq? Yurib qoldi aşağıda. Siz qarmoq ilashib qo'ygan ekan. Bundan mana shunday qo'yib qo'yaman. Mana qo'shdigini limon qo'shib beradi. Aka osh yesin? Qilaymi? Qilingmi? Menga bitta qo'shar 15 mingdan. Nima ochding? Ochma buni ustingdan. Bo'ldi. Topildi, topildi, topildi. Ushlab oldinmi? Ha, ushlab oldim. Do'sti yugurib keldi. Bizgami? Ana akalar, baliq yo'q, baliq yo'q desizlar. Mana baliq. Qanaqa baliq kerak yana sizlarga? Mana. Ana bismillah. Mana. Aka, men videoga olingda, dushmanlarim ko'rsin. Tashlang. Rustam aka, mana aka, baliq. Akalar. Chiqdi, chiqdi. Chiqdi, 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 chiqdi. Yana mana qimillasam men ushlab turaman. Ava, mana qimillasam men ushlab turaman. Xo'p. Qimillasami? Xo'p. Qila olaman. Tilga o'rganganman. Xo'p. Tortasini? Kelsa keyin yesa keyin al. Bitta shartta olaman, keyin manga qo'yib qo'yaman. Xo'p. Tortasan shunday qilib shartta olib, a? Ben bunga qo'yib keray. Yomon katta ekan. Yo'q qo'ydimi? Yomon katta ekan lekin. Shagamiz chiqaryapti mana. Shularni bitta. Ava kalechi. Qayerda ekan? Bo'ldi akalar, mana ovni ham tugab qoldi bugun. Ikkita bilan. Bittasi. Mana. Mana ikkinchisi. Ikkita. Mana shu joyimiz. Odamlar ko'p.